Mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlari faoliyati yanada rivojlantiriladi. Prezident farmoni bilan O'zbekiston Respublikasida mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlari faoliyatini 2030-yilga qadar rivojlantirish konsepsiyasi tasdiqlandi. Konsepsiyaga ko'ra, mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlari tizimini rivojlantirishning strategik maqsadlari va ustuvor yo'nalishlari etib quyidagilar belgilandi. Mahalliy kengashlar, ularning organlari hamda deputatlarining nazorat faoliyatini takomillashtirish, byudjet va hududlarni rejalashtirish jarayonlaridagi ishtirokini kuchaytirish, aholi muammolari va hudud manfaatlariga oid muhim va dolzarb masalalarni hal etishni mahalla yettiligi, tuman shahar kengashi, viloyat kengashi, senat tamoyili asosida kuchaytirish, mahalliy kengashlarning norma ijodkorligi sohasidagi faoliyatini takomillashtirish, qarorlar ishlab chiqishda keng jamoatchilikning keng ishtirokini ta'minlash, mahalliy kengashlar deputatlarining maqomi va faoliyatining asosiy kafolatlarini yanada kuchaytirish, mahalliy kengashlar faoliyatining tashkiliy institutsional asoslarini takomillashtirish, ularning moddiy texnika bazasi va kadrlar salohiyatini mustahkamlash, mahalliy kengashlar faoliyatida o'zaro va xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish, mahalliy kengashlar faoliyatini to'liq raqamlashtirish, e-kengash elektron platformasini takomillashtirish.